Ustoz Abror Muhtar Ali Domla tashrif buyurdular. Bu kişinin mazmunli suhbatlarından dinlep, bunlardan ibret alıp, amal diye Allah Teala parçalarımızı tavfik versin. Bunlar buradan sözüne ustaz geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuh. Aziz kadirdan, atahallar, aka ukalar, biraderler. Bugün inşallah uşbu acayip mescitte siz azizler bilen peşin namazıdan keyin ilmi bir sohbet baxtiga musharraf bo'lib turibmiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizni barchamizga manfaatli qilsin. Dunyo va oxiratimiz uchun foydamizga hujjat qilsin. Inshaalloh dunyoda oz fursatda omonat turibmiz. Biz aslida dunyoda yashamayapmiz. Biz dunyodan o'tib ketyapmiz. Har bir kunimiz bizni oxiratga chaqiryapti. Har bir kunimiz go'yo bir kitob, yangi varog'imiz ochilyapti. Avvalgi kitoblarimizda nima yozgan bo'lsak, nima chizgan bo'lsak, nima qilgan bo'lsak turibdi. Xato nuqsonlarimiz uchun hali tavbaga imkoniyatimiz bor. Istig'forga imkoniyatimiz bor. Bu istig'for tavbalarimizni Alloh subhanahu va taologa qilib nasuh tavba bilan gunohlardan pok holda dunyodan o'tish imkoniyatimizni ham Alloh taolo bizlarga ato qilsin. Bizdan oldin o'tib ketganlar ketdi. Ular hisob kitobni kutib o'tiribdi. Har bir insonning dunyodan o'tishi o'sha inson uchun qiyomat hisoblanadi. Orqaga yo'l yo'q. Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida jamoat bo'lib chaqirmaydi. Har bittamizni bittadan chaqiradi. Va kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Har birlarini qiyomat kunida bitta chaqiraman deydi. Har bittasini bitta olib kelinadi. Bu degani, birodarlar, o'zimiz uchun javob beramiz. Bu bizga nimani lavozimini yuklaydi, nimani bo'ynimizga shart qilib qo'yadi, birov bilan ko'p o'ralashmaslikni shart qilib qo'yadi. O'zimizni g'amimiz, dardimiz, tashvishimizni qilishimiz lozimligini bildiradi. Yawma yafirrul mar'u min akhihi va ummihi va abihi. Qiyomat kunida kishi o'zini birodaridan qochadi. Ota-onasidan qochadi, bola farzandidan qochadi. Hamma qochadi. Yakka-yakka javob beramiz. Meni o'g'lim yaxshi qorida, olimda meni olib kirib ketib qoladi. Hali aniq emas u. Aniq emas. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Fatimani chaqirib aytdilar. "Bu Fatima" dedilar. Yana payg'ambarni qiziman deb loqaytlikka yo'l qo'yma dedilar. Sen agar bir ish qiladigan bo'lsang, qiyomat kunida payg'ambarni qizidim desang qutulmaysan deganlar. O'zing so'ralasan dedilar. Alloh subhanahu va taolo barchamizni yakka borgan paytimizda hisobimizni oson qilsin. Alloh subhanahu va taolo hisob kitob qilar ekan adolat talab qilsa qutuladigan odam yo'q. Adolat, adolatparvarlik, adolat talab qilish ko'pki odamlarda. Adolat bo'lsin, 100% adolat. Tamam, adolatparvarlik yaxshida, lekin adolatni o'zimizdan talab qilsak juda ko'p masalalarda oqsab qolamiz. O'zimiz nima qilib qo'ydik? Hozir birdan jonimizni Alloh subhanahu va taolo olsa, Allohning huzuriga olib boradigan nimamiz bor? So'rab qolsan, "Ha, nima qilding?" desa, "Men palonchi domlani gapirdim, pistonchi mullani aybini topdim, palonchini amal qilmaganligini isbotladim." desangiz, Alloh taolo, "Sen o'zing nima qilding?" deydi. O'zing uchun nima qilding?" deydi. Va kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Yakka-yakka olib keladi Alloh taolo. Hisob kitobni yakka beriladi. Shuning uchun inson o'zining ota-bobolari bilan yoki jamoati bilan
faxrlanmaslik kerak. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Bu oyat mana shu jamoalarini tanqidi uchun aytilgan gap. Har bir jamoat o'zi turgan jamoat bilan faxrlanadi. Biz eng to'g'ri yo'ldamiz, biz eng to'g'ri yo'ldamiz. Hali hisob kitob bor. Eng to'g'ri yo'lda kim ekanligini Alloh belgilaydi hali. Shuning uchun biz o'zimiz ustimizda ishlashimiz kerak. İslam ta'limotini biz hadis shariflardan o'rganamiz. Hadis-i şariflerini kimlerden işitemiz? Ulamalardan işitemiz. Başka yolumuz yok. Biz Resul aleyhissalatu vesselam davrida yaşamadık. O zat bilen bizni aramızda hazır zaman mesafesi 1400 yıldan aşık. Çünkü zaman mesafesine kadar ulamalar Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın mübarek kelamlarını bize yetkizdiler mi? Allah şu ulamalardan razı olsun. Bularni hurmatini joyiga qo'ygan insonlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Bularni yaxshi ko'rgan, bularning safida bo'lishni istaganlarga ham Allohning najoti, rahmati, nusrati bo'lsin. Endi bularni tanqid qiladigan, bularni qilgan mehnatlarini qadrlamaganlar Payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadisi shariflariga ko'ra Rasulullohning yo'lida bo'lmagan odamlar. Imom Termiziy Hasanun sahihun hadisun hasanun sahih deb keltirgan rivoyat bor. Bu Ibn Shu'aybdan Ibn Shu'ayb o'zini dadasidan rivoyat qilgan. U Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan rivoyat qilgan. Nabiy alayhi salatu vasallam aytadilarki: "Man lam yarham saghirana va lam yu'raf haqqo kabirina falaysa minna." Bu İmam Termiziy'nin rivayeti. Abu Davud'nin rivayeti de "Men lem yerham sagirana ve lem yuvakir kebirana feleyse minna" degerler. İkkalasının manası kenglik için hizmet kıladı. Birinci mana, kim küçüklerimizge rahim kılmese, küçüklerimizge rahim kılmese ve kattalarimizning haqqini tanimasa bizdan emas dedilar. Kichiklarimizni kichiklarimizga rahim qilmasa degani nima degani desa, yoshi kichik, zohir ma'nosida yoshi kichik, lekin ojiz odamlar haqida gap ham ketyapti. Oramizda ojizlar bor, bemorlar bor, bir ishni sizdek nashot bilan, kuch bilan, quvvat bilan qila olmaydiganlar bor. Biroz hayotda qiyinchilikka uchrab qolganlar bor. Shularni holidan xabar olish, ularga rahim ko'rsatish, ularni boshini silash, ularni holidan xabar olish payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlaridagi hidoyatlari. Kim shu ishni qilmasa Rasululloh mening hidoyatimdagi odam emas deyaptilar. Mening yo'limdagi odam emas bu deyaptilar. Bir sahaba kelib payg'ambar alayhi salatu vasallamni ko'rdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam nabiralari bo'lgan Hasan va Husaynni olib o'pdilar. Kichkina bolalarni. O'pganlarini ko'rdi-da, "Ya Allohning rasuli" dedi. "Meni 10 ta bolam bor" dedi. "Bir ortasini o'pmaganman" dedi. Payg'ambar alayhi salom aytdilarki, "Alloh taolo seni qalbingdan rahim shavqatni sug'urib olgan bo'lsa, men nima qila olardim" dedilar. Yosh bolalarni rahim qilish, rahim shavqat ularga nisbatan mehrli bo'lish sunnat. Sunnat birodarlar. Yetimni qayerda ko'rsangiz boshini silang. Boshini silash majoziy ma'noda ham bor. Boshini silash uni holidan xabar olish. O'sha holidan xabar olgan paytda boshini silasangiz, boshida nechta soch tolasi bo'lsa, shuncha gunohingiz kechiriladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam yetimni kafillikka olgan odam jannatda men bilan mana shundoq dedilar. O'rta barmoq bilan ko'rsatgich barmoqni ozgina ochib qo'ydilar. Yonma-yonmiz, ajratib bo'lmaydi. Zaiflarni holidan xabar olish. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning risolat hayotlari doim zaiflarning qaramog'ida bo'lgan. Ya'ni doim zaiflarning e'tiborida bo'lganlar. Zaiflardan ko'zlarini hattoki vala ta'du aynaka anhum dedi Alloh taolo. Hatto ko'zingizni ham zaif ojiz odamlardan ters tomonga burmang dedi.
Makka müşrikleri kelgan. Oo zodagonlar. Puldor, siyosatdor, amaldor. Makka müşriklerinin eng zodagonlari payg'ambar alayhissalotu vasallamga kelib iltimos qilishgan. Biz ham sizning gapingizni eshitgimiz keladi. Biz ham sizni suhbatlaringizni eshitsak deymiz. Lekin mana bu yalang oyoqlar, qul cho'rilar atrofingizni o'ramagan. Ular bilan birga biz o'tira olmaymiz. Bir kun ularga vaqt ajrating, bir kun bizga vaqt ajrating degan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam inson, bashar, risolat ma'nosida, fazilat ma'nosida, haybat taqvo ma'nosida Rasulullohga teng keladigan inson yo'q, lekin bashariy sifati bilan inson. U kishining qalblarida ijtihod, dinning da'vatini boyroq, ya'ni e'tiborliroq odamlarga yetkizsam, bular orqali ko'p dinning da'vatiga hissa qo'shadi degan xayol bilan ko'ngillari sal moyil bo'ldi. O'sha boylarga alohida kun ajratishlikka. Alloh subhanahu va taolo wala ta'du aynaka anhum turidun zinatal hayati dunya dedi. Dunyo hayotini xohlagan boylarga ko'zingizni ham kambag'allardan burmang. Ular bilan alohida majlis uyoqda tursin dedi. Kambag'allarning oldida turing dedi. Islom dini birovga iltimos qilinadigan din emas. Islom dini Alloh yaxshi ko'rgan odamlarga nasib qiladigan, o'zining qalbida inobati bor odamlarga nasib qiladigan din. Bu Allohni suymasangiz, Alloh sizni uyiga kirgizmaydi. Buni qadrini yetish, buni qadriga borish Alloh zaif qilib qo'ygan odamlarga rahm qilish bilan bo'ladi. Alloh zaif qilib qo'ydi uni. Uni sizni ham zaif qilib qo'yishi mumkin edi. Zaiflarni oldida o'tirdilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga ilk iymon keltirgan odamlar kim edi? Bilol ibn Horis edi. Ammor ibn Yosir edi. Eng zaif Suhayl ibn Amr edi. Eng zaif, eng qul, eng ojiz odamlar atroflarida to'plangan edi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam ularni hech qachon tark qilmadilar, hech qachon. Anas ibn Malik aytadilar, payg'ambar alayhissalotu vasallamni oldilarida nechi yil yurgan bo'lsam, biror marta nimaga bu ishni bunaqa qilding deb jerkimaganlar deydi. Abu Hurayradan ham rivoyat bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallam kichiklarga rahim ko'rsatish, ularni e'tiborga olib turishlikni Islomning sunnati, payg'ambarning hidoyati deb taqdim qilyaptilar. Walam yu'raf haqqo kabirina. Kattalarimizning haqqini tanimaganlar bizdan emas deyaptilar. Kattalarimizdan murod oqsoqollarimiz. Islomda musulmonchilikda bizdan oldin bo'lgan. Soch-soqoli islom musulmonchilikda oqargan shayxlarimiz, oqsoqollarimiz. Bularni haqlarini yoshlar bilmasa Rasulullohning sunnatiga ergashmagan bo'ladi. U ham odam, men ham odam deb to'rga o'tkizmasangiz, u kelsa hurmatini joyiga qo'ymasangiz, keksaroq odamni qo'lidan yetaklab yurmasangiz, Rasulullohning sunnatiga ergashmagan bo'lasiz. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning sunnatlari yoshi ulug'larni, keksalarni hurmatini joyiga qo'yish. Oysha onamizdan rivoyat bor, payg'ambar alayhissalotu vasallamni xonadonlariga yoshi keksaroq odam kelsa, yuqoriga o'tkazardilar. Rasululloh oldiga ovqat qo'yardilar, duosini olardilar go'yo, ya'ni ko'nglini olardilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning odatlari. Yana Abu Dovudning rivoyatida valam yuvaqqir kabirana, kattalarimizni haybatini joyiga qo'ymagan, ya'ni viqorlamagan, ularni o'rniga o'tkazmagan odam bizdan emas dedilar. Muborak Furi Imom Termiziyni sharhida, Tuhfazul Ahfaziyda buni keng sharhini keltirgan. Yana mana shu hadisning qo'llab-quvvatlovida Oysha onamizdan bir rivoyat bor, payg'ambar alayhissalotu vasallam anzilun nasa manazilahum dedilar. Odamlarni o'zini o'rniga o'tkazinglar. Bu nima degani? Olim bilan bo'ladigan muomala, omi bilan bo'ladigan muomala bilan bir xil bo'lmaydi. Odamlar aytadiku, men hammaga bir xilman deb. Hammaga bir xil muomala qilib hayot kechirib bo'lmaydi. Onangizga qiladigan muomala, dadangizga qiladigan muomaladan farq qiladi. O'zini haqqi bor, o'zini haddi bor.
o'g'lingizga qilgan muomalani dadangizga qila olasizmi? Yo'q. Ayolga qilgan muomalani erkakka qilib bo'lmaydi. Hammasini o'rniga qo'yish kerak deyapti payg'ambar alayhissalom. Har kimni o'zini o'rniga o'tkazish kerak. Payg'ambar alayhissalotu vasallam masjidda hattoki namoz o'qisalar orqamni ulin nuhalar uchun bo'shatib qo'yinglar deganlar. Ulin nuha o'zi lug'atda aql egalari, lekin iste'molda ulamolar. Ilmdan xabar bor odam imomning orqasida turish kerak. Masjid Allohniki, hamma xohlagan joyiga o'tiradi. Adolat talab qilgan odam shunaqa deydi. Lekin fazilat talab qilgan odam imomning orqasiga ulamoni o'tkazadi. Uni joyini bo'shatib qo'yadi. Masjid ulamoniki emas. Payg'ambar alayhissalotu vasallam bergan ta'limotning bir namunasi bu. Har kimni o'zini o'rniga o'tkazish kerak. Kattalarimizning haqqini tanimagan degani ulamolarimizning haqqini tanimagan degan ma'nosi ham bor. Ulamolarimizning haqqi bor birodarlar zimmamizda. Biz halol bilan haromni farqiga borib turgan bo'lsak, bugun biz qaysi sohada shariatga amal qilib ko'p baxt saodatga erishayotgan bo'lsak, bunda ulamolarimizni o'tib ketgan u, xizmat qilayotgan u, bundan keyin chiqadigan ulamolarning haqqi bor. Ularni haqqiga duo qilish, ularni haqqini ulug'lash, tanish bor. Ne'matni qadriga yetish bor. Bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ta'limotlari. Man lam yashkurun nas, man lam yashkurin nas, lam yashkurillah dedilar. Odamlarning yaxshiliklariga tashakkur aytmaydigan odam Allohga shukr qila olmaydi. Allohga shukr qilish odamlarning haqlarini tanish bilan bo'ladi. Men faqat Allohga ibodat qilaman deb hammani oyoq osti qilgan odam ibodat qilmayapti. Nimaga? Alloh taolo haqqini ado qilib qo'y odamlarni dedi. Bu bilan biz to'g'ri yo'lni tanlagan bo'lamiz. Islom dinining ajoyib ta'limotlariga qarang, e'tibor bering. Hamma narsani o'rniga qo'yganini qarang. Mana shu ta'limot konstitutsion qonun qoidalariga joriy qilib bo'lmaydigan ta'limot. Chunki buni joriy qilaman desangiz, qog'ozga yozib turib, ustidan bir mirshabni, militsiyani qo'yib qo'yib, kattalarni hurmat qil, yoshlarga rahim qil desangiz, nazorat qilib bo'lmaydigan narsa. Hamma odam aylanib o'tadi. Lekin buni islom mirshabga buyurmadi. Buni islom odamlarni nazorat qiladigan nazoratchilarga yuklamadi. Buni islom qayerga yukladi? Vijdonimizga yukladi. O'zimizga yuklab qo'ydi. Va aytdiki, har bittaylarni qiyomat kunida yakka-yakka chaqiraman dedi. O vijdoninglarga yuklagan masalani so'rayman dedi. Qiyomat kunida mana shu masalalarni eshitgan musulmon kimdir uni nazorat qilishligiga muhtoj emas. Ulug'larni hurmat qiling. Siz bir kun ulug' bo'lganingizda sizni hurmat qilishadi. Yoshlarga rahim qiling. Alloh subhanahu va taologa ishingiz tushganda Alloh sizga rahim qiladi. Man hudima, man hadama, hudima dedilar. Kim xizmat qilsa, unga xizmat qilinadi. Kim odamlarga rahim qilsa, Alloh unga rahim qiladi. Kim odamlarni kechirsa, Alloh uni kechiradi. Bizning hayotdan ko'zlagan maqsadimiz nima o'zi? Qaniydi Alloh bizning gunohlarimizni kechirsa? Qaniydi hisob kitoblarimizni adolat bilan talab qilmasdan o'zini fazli bilan kechirsa? Qaniydi jannatga hisob kitobsiz kirsak? Mana shuni xohlagan odam shunga munosib ish qilish kerak. Dunyoda hali imkoniyatimiz bor. Bu imkoniyatimizdan Alloh subhanahu va taoloning tavfiqi hidoyati bilan foydalanish, payg'ambar alayhissalotu vasallamning ta'limotlariga ergashib, ulug' yuksak maqomlarni qo'lga kiritishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Hadis sharifda falaysa minna bizdan emas deganlarini ulamolar kufr ma'nosiga yo'yishmagan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam kattalarni hurmat qilmagan bizdan emas desalar, u musulmon emas degani emas. Bizning ta'limotimizga amal qilayotganlardan emas bu degani. Odobga tegishli, axloqqa tegishli masalalarga amal qilmayotgan odam degani. Biz agar Rasululloh bergan ta'limotga amal qilamiz desak, yuqoridagi ikki hadisning umumiy ma'nosiga amal qilishimiz kerak inshaalloh. Bugungi suhbatimiz shundan iborat. Alloh subhanahu va taolo
bu sohbatimizni hammamizga manfaatli qilsin. Hadis sharifdan o'rgangan, olgan manfaatlarimizni dunyoda ham oxiratda ham Alloh subhanahu va taolo foydamizga hujjat qilsin. Endi bir ikki yoki uchta savol javob qilamiz. Keyin bugun menimcha xuftonga ham matchlarga borsak kerak. Hozir musulmonlar O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashining tavsiyasi bilan ulamolar sayohati yana boshlandi. Toshkentdan yana boshlayapmiz inshaalloh robbil alamin. Endi ulamolar jamoasi deganda doim xijolat qilaman. Uni orasiga meni ham tiqib qo'yishganman, ulamo emasman. Talabaman, endi bizga ham mikrofon berib gapiring deyishyapti. Deyishyapgani bizga mas'uliyat yuklaydi, lekin boshqa masjidlarda ham katta-katta ulamolar hozir suhbatni boshladi. Alloh nasib qilsa bular xalqimizga manfaat bo'ladi. Bir paytlar hamma joyini konsert bosib ketgan edi. Hozir alhamdulillah hamma masjidlarimizda ilmiy suhbatlar bo'lyapti. Buni barakasi bo'ladi. Albatta bo'ladi. Alloh va Rasulining ta'limoti aytilgan joyga rahmat farishtalari nozil bo'ladi. Rahmat farishtalari nozil bo'lgan yurt barakali yurt bo'ladi inshaalloh robbil alamin. Assalomu alaykum. Domla imom azam namoz o'qimaganlarni qamashga, boshqa imomlar namoz o'qimaganni o'ldirishga buyurganmilar? Noto'g'ri savol bo'lsa uzr. Rahmat debdilar. Noto'g'ri savol emas, to'g'ri savol va bu savolni hozir berishyapti. Ko'proq musulmonlarni haq huquqlari e'tiborga olingan mamlakatlarda musulmonlarga muxolif bo'lgan islomni qotillik, terror, odam o'ldiruvchi din sifatida yolg'on xabarlarni tarqatadigan jamoalar bunga o'xshagan savollarni ko'p tarqatishadi. Chunki jazo strukturalari bor hamma davlatda. Bizda ham jinoyat kodeksi bor-a? Jinoyat qilgan odam jinoyat kodeksining moddasiga ko'ra jazolanadi. Odatda odamlar bir insonni jazolanayotganini ko'rganda rahmi kelaveradi. Insonda bechorani deydi, qamashyapti deydi yoki bechorani deydi, kaltaklayapti. Masalan, o'limga hukm qilinadigan mamlakatlarda bir jinoyatchi o'limga hukm qilindi deylik. Uni nima jinoyat qilganligini ko'rmadingiz. Uni o'limga hukm qilinayotgan sahnasini ko'rsangiz rahmingiz keladi. Bechorani o'ldirishyapti deydi. Lekin orqasini surishtirsangiz, u 50 ta odamni so'yib, go'shini yegan bo'ladi. Farazan. 50 ta odamni so'yib, go'shini yeganda odamlarga rahim qilmagan u. Uni endi 50 ta odamni evaziga o'ldiryapti, jazo o'laroq. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda jazo ijro qilinayotgan paytida jinoyatchiga, aniq jinoyatchi bo'lsa, unga jazo ijro qilinayotgan paytida wala ta'khuz ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billah. Allohga iymon keltirgan bo'lsanglar, jinoyatchiga jazo berilayotganda jinoyatchiga rahminglar kelmasin degan. Ta'limotni ilohiyligiga tan beringda, insonning xayoliga kelmaydi shu. O'zi odatda ko'p jinoyatchilar avval jinoyatni qiladi. U jinoyati qo'lga tushganda jinoyati chekkaga surib qo'yib sizga tashlanishni boshlaydi. Seni o'zing undoqsan, seni o'zing mundoqsan deydi. Ya to'xtasan, ana jinoyatingga javob ber. Yo'q deydi. Sen uni qo'yaver, sen jinoyatchisan. Bir qo'yni to'rtta oyog'ini bog'lab, bo'yniga pichoqni tortib bitta so'ysa, qo'y nima qiladi? Tipirchilaydi. Tipirchilaganda qon sachrab ketadi. Sachragan qonni ko'rib qassob nima deydi? Ha, beodob qo'y deydi. Sen so'yyapsan uni, so'yganingdan keyin qon sachraydi dedi. Seni so'yishingni muolaja qilaylik oldim, seni jinoyatingni muolaja qilaylik. Masalaga kelaylik, hozir Hidoyai Sharif tarjima qilingan shu hidoyani ichidagi hidoya usul kitobi. Islom shariatining ahkomlarini bayoni kitobi. Butun dunyoda eng mo'tabar kitoblardan, hattoki Azhari Sharifda o'qitiladi. Taqririy kitoblardan, eng mo'tabar kitoblardan. Endi zamonaviy hayotda dunyo qonunchiligida Germaniya qonunchiligining usuli hidoyadan olingan. Shu Marg'inoliyning hidoya kitobidan olingan. Shu kitobda
jinoyatga jazo berish shariatning asoslariga ko'ra jazolar ichida bunga o'xshagan masalalar kelgan. Endi ko'tarib nima deyshyapti o'shalar? Mana islomning ahvoli, ha, islom namoz o'qimaganni qamaydi, o'lguncha boshqa mazhablar namoz o'qimaganni o'ldiradi. Shunga nima deysiz deydi. Va to'xta. Islom tarixida bu jinoyatchiga jazo o'laroq yozilgan bu masalani birorta ijro qilinganini hech kim topib bera olmaydi. Bu gap bor, lekin islom tarixida birorta qozixonada namoz o'qimagan odam o'ldirilmagan. Islom tarixida yo'q bu. Buni Ibn Taymiya ham aytgan, hattoki rahimahulloh. Yo'q, unaqasi yo'q. Nimaga bu gap bor desa, bu insonlarni tartibga chaqirish uchun qo'yilgan masala. Umumiy tartib uchun bu. Qonunga amal qilish masalasi. Masalan, shariatda Qur'oni Karimning oyatida turibdi. O'g'rining qo'lini kesiladi, turibdi Qur'onda. Hozir kim aytayapti o'g'rining qo'lini kesaylik deb? Hozir kesa olmaydi hech kim. Bu degani Qur'on xato deganimi? Yo'q. Qur'ondagi ta'limot o'sha ta'limot. O'g'riga berilgan jazolarni hammasini ko'ring, illo uni qo'li kesishlik tahdidi bo'lmaguncha o'g'ri tarbiya topmaydi. Bir odamning mulkiga qo'l uzatib, uning mulkini o'g'irlab ketish zarari naqadar u, o'g'rining qo'lini kesish zarari naqadar. Bu huquqshunos, qonunshunos odamlar bilan bahs qilinadigan masala bu. Lekin qonunshunoslar bahs qiladigan masalani olib olib odamlarga tashab, mana islomning ahvoli deyish insofdan emas. Mavzuni tagi bor. Ha, namoz o'qigan odam o'qimagan odam kofirmi, kofir emasmi degan masaladan kelib chiqqan bu. Bizning ahli sunna val jamoa ulamolari aytadiki, namoz o'qimagan odam namozni farziyatini, farzligini inkor qilmasa kofir bo'lmaydi. Fosiq musulmon bo'ladi. Kofir bo'lmagandan keyin uni hech kim o'ldirishga haqqi yo'q. O'zi kofirni ham o'ldirishga haqqi yo'q hech kimni. Lekin jazo strukturasi bir mamlakatdagi bir qonunga amal qilmagan odamga jazo berishga hamma davlatning haqqi bor. Nima jinoyat kodeksi haqida hech kim e'tiroz bildirmaydi, chunki hammamizning foydamizga-da u. To'g'rimi? Qotillikka jazo bor. Qotildan qutulamiz. O'g'riga jazo bor. O'g'ri o'g'irlikdan qo'rqadi. Shuning uchun jinoyatga jazo berilishi shart. O'sha bobdan bu. O'rtadan yulib olib, islomni qotillik dini qilib ko'rsatishga urinish bu. Yo'q, islom qotillik dini emas. Keyin bunga o'xshagan narsalarni odamlar o'zi ijro qilmaydi. Bu juda katta mahkama talab qiladigan narsalar. Va tarixda bunga amal qilgan birorta odam yo'q, birorta fuqaho yo'q. Bu masalaning ya'ni mohiyatini ochish xolos. Masala shu. Qamash bormi? Jinoyatga hamma davlatda bormi? Ha. Islom ulamolari, islom hukmlari ijro bo'lib turgan davrlarda namoz o'qimaslikni jinoyat deb qaragan. Va uning jazosi qamash deyishgan. Shuning uchun hech bitta odam qamalmagan. Nimaga? Hamma namoz o'qigan. Bo'ldi, masala shu. Uni oqibatini olib borib, odatda buni ko'p tarqatib yurganlar namoz o'qimayotgan odamlar. Biz namoz o'qimayapmiz, endi islom bizni o'ldiradimi? Yo, seni o'ldirib nima qiladi? Xavorij toifalari mana shulardan foydalanadi. Men hayron qolganim, mana shu savollardan ateist guruhlar foydalanadi islomni yomonotlik qilishlik uchun. Ikkinchisi xavorijlar foydalanadi. Nimaga? Islomga amal qilaman deb. Bular ham benamozni o'ldirish kerak, qatl qilish kerak deydi. Va sen kimsan? Nimaga qatl qilyapsan? Misrlik katta alloma Muhammad G'azoliy rahimahullohni oldilariga bir yosh yigit kelgan, shunaqa xavorij bolalaridan bittasi. Yo shayx degan. Namoz o'qimaganning hukmi nima degan? Shu savol. Namoz o'qimaganning hukmi nima degan? Desa u kishi aytganlarki, namoz o'qimaganning hukmi uni qo'lidan ushlab masjidga olib kelish degan. Unga namozni o'rgatish. Muammoni bir xilligini ko'ryapsizlarmi? O'zbekistondamiz, Hazrat Ali masjididamiz, berilayotgan savol bundan 100 yil oldin Muhammad G'azoliyga Misrda berilgan.
Bu muammoni tarqatayotganlar kimligini bu savol bergan odamga aytmoqchi emasman. Bu savol bergan odam yaxshi ma'noda mana oxirgi uzr aytib qo'yibdilar. Yaxshi ma'noda so'rayaptilar chunki eshitganlarda kimdir bu kishiga bu gapni gapirgan, seni degan imomlaring gapirolmaydi haqqi. Ha, mana namoz o'qimaganni o'ldiradi degan fiqhda masala turibdi. Qani aytsinchi, yozib berib-yuborchi degan bo'lishi mumkin. 3-4 odam bu odamga bergan, bu odam menga beryapti. Ana javobni dodasini berdim ben. Hozir tugataman, siz yana beramiz. Demak, namoz o'qimagan odamning hukmi masalasi bugungi kunda nima? Unga namozni o'rgatishimiz kerak. Chunki namozdan biz bir asr mobaynida bebahra qolib ketdik-ku. Tamomiyla xudo yo'q degan jamiyatning bosim ostida qolib ketdik. Yana ham bizning xalqimizga tashakkur. Yana ham bizning xalqimizning vijdonidagi sog'lom qolgan jamoatga tashakkur. Nimaga? Yana qaytadan islomini, dinini o'rganib, yana jamoatlar to'lib turibdi mana. Ilgari masalan otaxonlardan so'ranglar, shulardan. Bitta masjidda 3-5 ta odam namoz o'qirdi. Ular ham keksalar edi. Yoshlarining hammasi qaraganda namoz o'qiyman derdi. Hozir qarang yoshlarni. 60% yoshlar o'tiribdi. Ya'ni o'rta yoshdan pastlar. O'rta yosh bilan hisoblasa 90%. Yoshi ulug'larimiz sanoqli qolgan. Bizi barakalarimiz bular. Bularni duosini olishimiz kerak, haqqini ado qilishimiz kerak. Lekin mana bu masalalarda birodarlar, men siyosiy tomonlarini ham ogohlantiryapman. Bu masalani ikkita jamoat qo'zg'ayapti. Bittasi siyosiy ma'noda musulmonlarning erkinliklarini ko'rolmayotgan bir mamlakatni parokanda qilish uchun, inqilob qilish uchun musulmonlar o'rtasida ixtilof chiqarishni xohlayotgan siyosatchilar ko'taradi buni. Ikkinchi jamoat o'sha siyosatchilarning bizni ichimizga kiritgan eshaklari ko'taradi. Savol bergan odamdan uzr so'rayman, sizga aytmayapman. Men o'sha namoz o'qimaganni o'ldirish kerak degan xavorijlarni aytayapman. Namoz o'qimaganni o'ldirish kerak. Shokir Vuhayb degan IŞİD jamoasining bir qo'mondoni bor edi. Hozir o'ldi shekilli, bormi yo'q bilmayman. Shokir Vuhayb, YouTube'ga kirasiz, yozasiz. Shokir Vuhayb. Shu odam cho'lda, Iroqda askarlar bilan yo'lni to'siyapti. Kamyon haydab, o'sha Kamaz haydab kelyotgan odamlarni to'xtatyapti. 3 tami 2 ta Kamazni to'xtatdi. To'xtatdi. Taxminan bir 25-30 yoshli bolalar, yigitlar tushdi. Qo'lida qurol yo'q, hech narsa yo'q, qurolliklarni ko'rib turib haybat bosyapti ularni. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alloh yansurukum. Alloh sizlarga yordam bersin. Alloh rahmat salomi bo'lsin. Qo'rqyapti-da. Desa tush deyapti. Musulmonmisan? Ha, musulmonman. Namoz o'qiysanmi? Desa o'qiyman deyapti. Azon aytchi deyapti. Endi g'udrab turibdi hali bola. Azonda adashib qoldi. Ya, bu yoq qot dedi. Narginisiga bomdodni necha rakat dedi? 5 rakat dedi. Adashdi u ham. Ya, 5 rakat mı dedi. Şunda abardı, yolu çekesine arkasına otkızdı, miyesinden attı. Turup da YouTube'de. Bu cemaat, Müslümançılıkını dava kılıp namaz okumakenini öldürüş gereği degen cemaat. Biz buna kıdemeyiz, namaz okumakenini namaz örgütüş gereği. Bizde farkımız şu. O şey Müslümanlarını atıp, hemen YouTube'ke, ekranga, videoga alıp tarikatı yetkenler, maksadı ne? İslomni yomonotlik qilib ko'rsatish. Bu maqsad kimniki edi? Asli musulmon maslarniki edi. Endi bildingizmi? Xavorijlar kimga xizmat qilayotganini. Masalaning bog'liq joyi shu. Shuning uchun birodarlar, shoshilmang. Din masalasida hech qachon o'zi bilmagan tafsilotiga, ya'ni aniqlashtira olmagan odamlarning gapini ko'tarmang. Unga ergashmang. Unga amal qilaman deb yugurib ketib qolmang. Masalaning oxiridagi voqiyatiga qarash kerak. Bu masalani qisqaroq tafsiloti shu. Labbay. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Masjidlarda janoza o'qishlikka ruxsat berilsa, to'xtatib qo'yilgan, shuni tavsiya qilsangiz deyaptilar bir otaxonimiz. Albatta inshaalloh aytaman, lekin ko'kchada namoz o'qilyapti janoza. Ko'kchada o'qilyapti. Pokistonni
Bo'ldi, bo'ldi. Bu tavsiyangiz aytamiz. Xo'p. Kimda nima savol bor? Xo'p. Xo'p, ulamolar kelishib olgan, uni siz bexabar ekansiz. Qur'on ta'limi boshlandi. Qur'on ta'limini hozir butun O'zbekiston bo'yicha ro'yxatga olinyapti, boshlangan, kvotalar oshirilgan. Faqat Qur'on emas, hadis ta'limoti ham hozir juda yaxshi oborilyapti. Sizga ham tashakkur alohida. Ya ayyuhar rasul, ballig' ma unzila ilayka min robbik. Robbingdan nozil qilingan risolatni yetkiz degan, u yetkazishlik o'sha risolatni o'rgangan odamni bo'yniga yuklanadi. Albatta bu mas'uliyatni hamma ulamolar his qilib turibdi. Buni ogohlantirganingiz uchun sizga tashakkur, sog' bo'ling. Yo'q, bo'lmaydi. Maktabda dunyoviy ta'lim bo'ladi. Qur'on yodlayotgan bola dunyoviy ta'lim bilan aralashtirib olib ketishligi uni miyasiga zo'riqtiradi. U mabodo maktabda diniy ta'lim bor. Qaysi ma'noda? Odob nomi ma'nosida bolalarni vijdonli qilib tarbiyalash, din tarixi bor, odob nomi tarixi darslari bor. Bular bilan boshlang'ich ta'limotni o'rgatishlikni tavsiyasini qilyapti. Har doim bor bu. Buni kadr masalasi, ko'p masalalar, buni avvalgi suhbatlarda ham aytganmiz. Lekin diniy ta'limni taxassusi, mutaxassislikka o'qimoqchi bo'lsa, maktabda uni imkoniyati yo'q. Yo'q maktabda. Chunki shunda ham mana bolalaringizni o'qitsangiz, to maktabga borib, qaytib kelib, darsini tayyorlab, ertangi kunga tayyor bo'lguncha bo'shamayapti bolalar. Hatto sportga ham ajrata olmayapti ba'zi ota-onalar. U ta'lim ham muhim. Bizga faqat hamma mulla bo'lishligi, hamma qori bo'lishligi talab qilinmagan. Maktablarda odobga aloqador, bolalarni tarbiyasiga aloqador ta'lim bo'lsin. Faqat maktabda emas, institutda ham bo'lsin. Deb harakat qilyapti. Hozirgi suhbat ham ta'lim. Diniy ta'lim. Hozir biz nima dedik? Yoshlarga rahim qilaylik. Keksalarni ulug'laylik. Ta'limmi shu? Ta'lim. Buni yetkazilyapti hadis orqali. Jonli efirda ketyapti. Butun o'zbek xalqimiz hozir eshityapti. Butun dunyoda. Bu bor. Ya'ni avvalgi suhbatlarni ba'zilar ko'rmagan, ko'pchilik bitta biladi. Bu haqida ko'p tahliliy masalalarni keltirdik. Diniy ta'limni kategoriyalarini aytdik. Boshlang'ich ta'lim, o'rta ta'lim, mutaxassislik. Boshlang'ich ta'lim hamma olish kerak, o'rta ta'limni oila, maktab, bog'cha berish kerak, institut, universitetlar berish kerak, mahalla berish kerak, hamma bunga mas'ul. Lekin mutaxassislik alohida bo'lish kerak. Mutaxassislik alohida bo'lish kerak. Masalan, hozir maktabga yurak operatsiyasi bo'yicha ta'limni kiritaylik desangiz, meditsina sohasi egalari aytadiki, bu sizga o'yinchoq emas deydi. Meditsina sohasini yurak operatsiyasi uchun alohida o'qiladi deydi. Maktabni bitirsin, keyin alohida topshiradi, 13 yil, 15 yil bu yoqda o'qiydi uni deydi. O'shanga o'xshagan narsa. Lekin siz aytayotgan taklif shu odob ma'nosida bor. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Sog'liq xonadonda keyin qabul qoradigan eski ulamolarimiz hozir masjidda imomlar bo'lib ishlashadi. Keyin
Rüstem Candamla bilen, Adolhan Damla ulemalarımız durum yapmıştı. Yani ikinci savaşlarda Yahya Adamla hani yakında Kamal geldiler ki 5 yıl oldu çıkanım dediler. Uşanla Engel Sarar Bölgesiz. Yahya Adamla? Yahya Adamla. Yaşlar kapta Şeyh Muhammed Sadık mescidleri de Mabuz'a kıyam. Yahya Karake. Yahya Karake. Şöyle ettiler, 5 yıl boyunca çıkkanım dediler, kanaldan çıkkanım dediler, 5 yıl boyunca. Yok, benim için arkadaş yapsız, o kişi kanalıma geldiler. Eski orası fayda bulsa bilmedim bunu ikin, nakı yap yok. Şimdi ulamalarımızın hizmet kılı yetkilileri, naib bulup bana kabul karake, Salahan Damlalar, hizmet kılı yetkilileri, ular bar masjidlerde, imam bar, naib bulup işle yetkilileri, bu şey hizmet manası. Rustam Can Damla bilen Adılhanlar özleri, özlerinin şahsi arizaları bilen bu işten özleri çıkışken nimeligini ben bilmedim lekin. Adılhan bilen bazı gaplaşkenimde bu şey, şahsi hayat meseleleri, özlerinin işleri bilen Rustam Han Damla'yım şuna ki az günün damarayı dedi. Lekin onu başka mescidlerine teklifim klişe yaptım benimce. İnşallah fazilet egeleri inşallah ısrar bulmayın. Onu oraya koyuladı. Allah haklısı. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bizi Allah bereket etsin. Amin. Selamat olun. Bir soru ve müracaat etmek için. Kur'an'da Vel-Adiyat suresinde bazı bir ulemalı bunu çapkır otlarla tafsir kılışkınken, bazı bir ulemalı çapkır tüyelerle tafsir kılışkınken, kesirde ibildi belki gereken bir derse. Bu çünkü zaten bana bunu kullesi görüyor. Çapkır otlar mı yok çapkır tüyelerle? Siz günüme faydası var onun? Faydası hemen. Ulamolar bahs qilishganda ba'zilar chopqir otlar, ba'zilar chopqir qaysi sahihroq ekan, o'shanga qiziqdi. Yaxshi. O'zi o'sha savol berish odobida aytganmiz doim. Manfaatli bo'lgan, hammamizga, hozir zamonamizga kerak bo'lgan, oldimizdagi masalalarga muhim bo'lgan narsalarni so'rash kerak. Wal adiyati dabha, o'zi adiyat bu sifat. Chopqir degan asli. Chopqirlik kimga tegishli desa otga yo tuyaga tegishli bo'ladi. Qaysi biri chopqirroq bo'lsa, o'sha sahihroq bo'laveradi. Lekin uni bizning hozirgi hayotimizdagi mavzularga aloqasi yo'q. Aloqasi qachon bo'lishi mumkin? Agar ilmiy bahs bo'lsa, ilmiy bahsda qaysidir joyda shunga o'xshagan narsalar bizning hayotimizga mushkulot tug'ilsa, unda kerak bo'ladi. Lekin otni o'zi rivoyatda ot sahihi ot ekanligi sahih. Ibn bu shoz bu. Qattadir bir mavzularda kimdir odiyatni tuyayam degan ma'noda keltirgan Ibn Kasir. Boshqa rivoyatlarda ham keltirgan, lekin u shoz. Nimaga desa, o'zi oyatning davomida jamoaga to'dalarni ichiga bostirib kiradigan chopqir otlar bilan qasam deganda, jihod otlari nazarda tutilgan. Jihodga tayyorlangan otlar. Tuyada jihod qilinmagan deyarli. Tuya yuk ko'taradi. Lekin umumiy ma'noda savol masalasi o'sha bizni oldimizda maqsadli bo'lish kerak. Savol beryapmanmi? Bitta maqsadim bo'lish kerak. Nima? Mana shu savoldan bir ma'rifat olib hayotimga amal qilishimga kerak bo'lsin. Hazrat Umar radhiyallohu anhu shuning uchun shunaqa savollar masalasida keraksiz bo'lsa, masalan, javobini bilsangiz ham keraksiz bo'lsa, uni dakki berganlar. Sen bu savol nimaga beryapsan deganlar. O'sha ma'noda aytayapman. Sizga men tashakkur, shu bahona bilan bu gapni gapirib qo'yyapman-da. Savol berishlik manfaatini olamiz. Shunga o'xshagan savollarda-da. Savoldan bizga nima bo'lsin? Manfaat bo'lsin. Bir narsaga amal qilishimizga yarasin. Tushunarlimi? Va alaykum assalom rahmatulloh. Salomat bo'ling. Savolim bor edi. Kasob odamni, ya'ni bir 14-15 yoshli qizni namoz o'qish masalasi yoki Qur'on o'qishlik masalasi qanday bo'lishi? Rahmat, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Tili yo'q yoki qulog'i eshitmaydigan. O'zi odatda ikkalasi yonma-yon yuradigan kasallik, bemorlik. Ularning qiroati namozi qanday bo'ladi desa, zohir ko'rinishidagi namoz rukunlari unga vojib bo'ladi. Lekin unda yo'q sifatlar unga vojib bo'lmaydi. Masalan, qiroat qila olmaydimi? Qiroat vojib bo'lmaydi unga.
qiroat qilganga o'xshab turadi xolos. Qiroat qilganga o'xshab turadi. Qolgan rukunlarni bir xil ado qilaveradi. Uning namozi shu bo'ladi. Shu bilan namozi ado bo'laveradi. Bitta fiqhi masala bor. Misol uchun deylik, umuman sochi yo'q odam, sochi yo'q. Hajga borganda, ihromdan chiqayotganda nima qilish kerak? Sochcha olish kerak. Sochi yo'q. Nima qiladi? Desa, unga o'sha sochcha olish vojib bo'lmaydi. Lekin tashqaridagi ko'rgan odam, sochini olyapti ekan, deyishligi uchun sochcha olganga o'xshatadi. Ustorani boshdan yurg'izadi. Bu masalada bu xuddi soqov odamga ham shu. Uni og'zida qiroat yo'q, lekin tashqarida qaragan odam qiroat qilyapti-ku degan ko'rinishda o'qiy beradi. Shu bilan namoz bo'ladi. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. O'zim uchun qiziq bo'lgan savol so'ramoqchi edim. Internetdan izlab ko'rdim, topilmadi. Bu hozir o'qib kirgan zamonaviy grafik dizayn sohasi. Rasm bilan bog'liq-ku. Rasmda shu yoki san'atni islomdagi o'rnini tushuntirsangiz, qanaqa masalan ba'zida rasm chizishni to'g'ri keladi. Unda jonli chizaymi yoki jonsiz? Shularni tushuntiring. Xo'p, rasm masalasida payg'ambar alayhi salatu vasallam surat chizgan odamni taqiqlaganlar, qiyomat kunida kim surat chizsa, jonli narsaning suratini chizsa, o'sha suratga jon kirgizishlik talab qilinadi. Jon kirgiza olmaydi va kirgiza olmagan muddatda azoblanadi deganlar. Bu umuman o'sha cherkovdan chiqqan inson suratini chizish san'atiga aloqador bo'lgan. Va buni o'sha rasmlarga sig'inib ibodat qilib ketishlik xavfi borligi uchun aytilgan. O'sha xavf bilan. Lekin kecha ham suhbatda bir kishi so'radi, multfilm grafika to'g'risida. Multfilmlar bo'ladimi desa, ulamolar bo'ladi deydi. Nimaga? Multfilmda siz bolalarni yoki kattalarni kim bo'lsin, ta'lim tarbiyasiga aloqador mavzularni qamrab olish ehtimolingiz bor. Agar biz bu ishni qilmasak, bu grafikadan boshqalar shug'ullanyapti, bolalarimizni o'zlari xohlagan tarbiya bilan tarbiya qilishyapti. Uning uchun qilishimiz kerak, bu bor. Bo'ladi. Lekin odam suratini chizish masalasi qilmagan ma'qul, chunki shariat uni qaytaradi. Qaytaradi, san'atga qarshi emas shariat. Endi bir odam o'sha inson ma'naviy lazzat olsin, rohatlansin desa, mana shu naqshlarga qaranglar. Mana bu yerda mana kul a'udhu bi robbin nas yozilgan. Bu yog'ida kul a'udhu bi robbil falaq yozilgan. Ko'rgan odam arab tilini bilmasa ham estetik zavq oladi. Buni shunaqangi uslublari bor. San'at masalasida, rassomlik masalasida, naqsh masalasida musulmonlar o'rtaga qo'ygan masalaga hali hech kim yetib kelmagan. Nimaga? Bir odamning suratini chizsangiz, unda surat bor. Ma'no yo'q. Bir oyatni ajoyib qilib, xattotlik bilan yozsangiz, ham unda surat bor, ham estetik zavq bor, ham ma'no bor. Ustun turadi islom rassomlik san'ati. O'shaning uchun biz har doim aytamiz, o'zimizni ajdodlarimizni yo'llarini tiriltirishimiz kerak. Bo'lmasa nima bo'ladi? Boshqa odamlar qilib yurgan ishni orqasidan tushib qolamiz, taqlidchi bo'lib qolamiz. Umumiy ma'noda hamma biladi buni. Lekin xususiy masalalarga aloqador, mana shu multfilmga o'xshagan qo'g'irchoq, bolalar uchun qo'g'irchoqlar chiqarishadi. Uni ham inson surati bo'lishi mumkin, har xil holat. Uni ruxsat deydi. Xo'p. Biz so'laganlik bilan shug'ullanamiz. Oilani 3ga bo'ladi. 30%dan 10%ni hozir urfga kirgan pul berib, ana beramiz pulni, qaytib kelmaydi. O'shalarni yopish uchun qilib ajratib qo'ygan 10%. Ana qilib boramiz. U yillar mobaynida yig'iladi. U zakot undan biz 3ga bo'lib turib, undan ham bir qismidan berishimiz kerakmi yo u qo'limizga tegmaydigan pul bo'lgan uchun undan berilmaydi? Xo'p, zakot masalasida o'sha sizdan qarz olib bermaydiganlarni holatiga bog'liq bu. Sizdan qarz olgan odam beraman desa va ma'lum odam bo'lsa, beraman desa, lekin pulim yo'q hozir, beraman desa, u mablag'ni o'sha qarzdagi odamning nomidan berasiz. Yig'ilgan mablag'dan emas. Yig'ilgan mablag' u sizning zakotingizga zotan kirib ketadi. Chunki u sizga beraman deb turibdi-da, bersa unib qoladi u. Endi shunaqa pullar bor, bersa umidi yo'q. Qarz bergan odam yo'q. Yoki oldida bermayman, tan olmayapti.
Unga siz ajratib qo'ygan pulingizdan, o'shani anaqasini bu qarzini yopamiz deb sheriklarga taqsim qilasiz, undan zakot berasiz. Bu pul hisoblanadi. Lekin keladigan mablag'ni ishonch yoki ishonmaslikka ko'ra zakoti berish bermaslik hisoblanadi. Tushundingizmi? Oxirgi savol. Labbay. Taksistlar bobida savol bermoqchi, juda katta bahs ketyapti. Mayda taksi ilovasi bor. Mayda taksi ilovasida telefon joyi bor. Biror-bir odam restoranga boradi. Maishat qilib ichib bo'lgandan keyin telefon chaqirsa taksistga keladi. Taksistda mashinasini haydab olib beradi. Shu pul taksistlar orasida juda bahs ketyapti. Halolmi, harommi? Shuni hech kim aytmaydi. Xo'p, o'zi aslida kasb ma'nosida shofyorlik, o'sha haydovchilik halol kasb. Halol kasbingizni sizga kimdir buyurtma berib, to'yda qolib ketgan mashinasi deng, boshqa joyda qolib ketgan mashinasini minib oborib berishligi buyurtmasi tushsa, uni niyatini surishtirishga majbur emas aslida. Fatvo shu. Borib, mashinasini minib oborib berasiz. Chunki har doim ichib qolgan odam emas-da, ba'zan kasal bo'lib qolishi mumkin, ba'zan boshqa holat bo'lishi mumkin, ba'zan o'zi ketib qolib, mashina qolib ketgan bo'lishi mumkin. Uni oborib ber deydi. U ma'noda joiz. Lekin aniq bildingiz, aniq ichgan odam emas odam chaqiryapti, shu mashinamni oborib ber, pul beraman desa, bunda ham insonni o'zini fatvosiga joiz. Fatvo ma'nosida. Taqvo qilaman, qilmayman desa, o'zi biladi u. Chunki siz haydovchilik qilarkansiz, hech narsaga o'ta yordam bermayapsiz. Siz o'zingizni kasbingizga pul olyapsiz. Agar bunaqa narsalarni qarshi tomonning amaliyotini oldin o'rganib, keyin unga pul olish kerak desa, hech bitta ish qilib bo'lmaydi. Boshqaning niyatini o'qish kerak-da. Pichoq sotyapsiz, olgan odam birortani o'ldirib qo'ysa-chi? Ha, sotib bo'lmaydi. Uzum sotyapsiz, buni olib borib vino qilsa-chi? Sotib bo'lmaydi. Naqa bo'lmaydi. Bilmaymiz buni biz nimaligini. O'shaning uchun biz o'zimizni ishimizni halolmi qilaverishimiz kerak. Qur'oni Karim bay haqida oyat nozil qilganda, bayni, sizlar ham savdoda bu. Savdolashasiz, borasiz xizmatini qilasiz, pulingizni olasiz. Savdoni bayni zikr qilganda umumiy zikr qilgan. Qur'oni Karimda umumiy lafzlar bor. Umum o'zini umumiyatiga ko'ra ishlatiladi. Masalan, Alloh taolo nima dedi? Ahallallohul bay'a. Savdoni Alloh halol qildi. Umumiyda. Qachonki egasi ichgan bo'lsa, uni mashinasi ko'chada qolib ketgan bo'lsa, uni minib kelsang harom degani yo'q. Umumiy aytib qo'ydi, savdo sizni mashina minishingiz halolmi? Halol. Bu minib qilgan xizmatingizga mablag' olish halolmi? Halol. Sizga ateist buyuradimi, dahriy buyuradimi, musulmon buyuradimi, alkash buyuradimi? Siz o'zingizni halol ishingizni qilyapsiz. Siz uni mashinaga yuklab olib aroqxonaga olib bormayapsiz. Siz uni mashinaga yuklab olib qotillikka, jinoyatga olib bormayapsiz. Siz uni mashinaga minib olib uni insonlarga zarar beradigan ishiga olib bormayapsiz. Siz o'zingizni kasbingiz bilan bir joyda qolib ketgan mashinani olib kelib uyga qo'yib qo'yyapsiz. Bu nima? Musulmonning kasbi halol bo'laveradi bu. Fatvo yuzasidan halol. Bir kishi ko'nglim tortmayapti desa, uni ko'nglida qolaversin. U ko'nglidagi u tortmagan narsani boshqaga taklif qilmasin. O'zi amal qilaversin, boshqalarni bunaqangi xarajga qo'ymasin. Tushunarlimi? Bering. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Salomat bo'ling. Rahmat, kattaroq mavzu, oila masalasi, hamma jamiyatlarni boshini qotirgan masala. Oiladagi ajrimlar, oiladagi buzilishlar, oiladagi kelishmovchiliklar bu jamiyatga ta'sir qiladigan. Jamiyatni parokanda qiladi, jamiyatni buzadi-da. Oila bo'sh bo'lsa, jamiyat bo'sh bo'ladi. Oilani o'zining mezonlari bor. Erkakni o'zining haq mas'uliyati bor, ayolni o'zining haq mas'uliyatlari bor.
Mana shularga amal qilishni o'rgatishimiz kerak. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh Baxtiyor oila degan kitobni shuning uchun yozdilar. O'sha kitobda hamma haqlar, huquqlar o'rtaga qo'yilgan. Shuni o'qigan, o'rgangan bizning xalqimiz ancha oilasini mustahkamlab oladi. Er zolim bo'lib ketmaydi, xotin isyonkor bo'lib ketmaydi. Er zolim bo'lmasa, xotin isyonkor bo'lmasa, oila sirlari oilaning ichida hal qilinsa, 90% oila ajrashmaydi. Asosiy ajrashuvning unsurlari xotin isyonkor bo'ladi. Erga itoat qilmaydi. Er keyin zolim bo'ladi. Zulm qiladi, xotinning haqqini ado qilmaydi. Keyin atrofchaga aralashadi. Oilaga aralashib bo'lmaydi. Oilaga hattoki ota-ona ham aralashmaydi aslida. Qo'yib beradi. Qo'yib beradi, oxiri bo'lmaganda chaqirsa aralashadi. Qur'oni Karim shuni aytgan oyatda. Va in xiftum shiqaqa baynahuma fab'athu hakaman min ahlihi va hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu baynahuma degan. Alloh taolo oilani yashab ketishligi tarafdori. Alloh subhanahu va taolo unga savob beradi. Ajrashib ketishlikka savob yo'q. Iloji boricha oilani yarashtirib yuborishlikka aralashish kerak, ajrashtirishga emas. Er tomonidan bir hakam, ayol tomonidan bir hakam chaqiriladi. Chaqiriladi. Agar ikkalasining niyatida bularni yarashtirib yuborish bo'lsa, Alloh taolo bularni muvaffaq qiladi deyapti Qur'onda. Lekin hali er-xotin o'rtasidagi masalani eshitmasdan turib, er-xotin o'rtasidagi masalani eshitmaydi. Ko'p, ko'p vaziyatlarda men buni yillar mobaynida gapiryapmiz. Meni eshitib yurgan odam hamma biladi. Men bir Xorazmni misol keltirdim, bir Andijonni, bir Namanganni, bir Toshkentni misol keltirdim. Qo'limda statistikalar bor, statistika. Umumiy ajrashuv bo'layotgan vaziyatlarning sabablari bor. Tahlillar bor. Eng katta oilaning buzilishiga sabab ichkilikdan keyin ichib olib kelib taloq qiladi-da ko'p ahmoq odam. Ichkilikdan keyin turadigan narsa qaynana qaynatani oilaga aralashishi. Qizi yig'lab boradi, qizi uni uchun eng to'g'ri gap gapiradigan kuyov buni uchun yov. Kuyovni bekorga kuyov demagan deb yov qarash qiladi. Hoy inson, u ham seni o'g'ling, musohara ma'nosida seni farzanding u. Uni ham eshit. Yo'q, bechora eri eshitmaydi. Xotin nima desa, o'shanga ha deydi. Meni qizim yolg'on gapirmaydi. Ey, g'irt yolg'onchi bo'lsa-chi? Alloh subhanahu va taolo narigi tomondan ham so'raydi. Sen nima qilding? Seni ham gapir deydi. Alloh so'raydi-ya. Qaynana so'ramaydi hech kimdan. Qizning gapi gap. Meni qizim tillodan, meni qizim, ey to'xta. To'xta, erdan ham so'rasan. Birinchidan aralashma haqqi yo'q. Qaynanani aralashga haqqi yo'q. Hazrat aytardilar. Qaynanani aralashga haqqi yo'q. Nikohda qaynana o'tirmaganki, meni roziligimni olsa beraman qizimni demaganki. To'g'rimi? Ijob qabulda yo'q qaynana. Oilada yoshi kattalardan so'rang. Ocharchilik bo'lgan. Ocharchilik ko'rgansizlar, to'g'rimi? Ocharchilik bo'lgan paytida eng og'ir kunlarda ham ayollar eriga bosh ko'tarmagan. Urushga ketdi katta otalarimiz. Urushdan qaytib kelmadi. Xotin uydan bir qadam ostona xatlab chiqmadi o'sha erini kutib. O'lgan, o'lmagan aniq emas. Hatto qora xat kelsa ham ishonmasdan o'tirdi, xiyonat qilgani yo'q momolarimiz. Hozir yengillik bo'lgan sari isyon ko'p. Isyon ko'p. Uyat yo'q. Xijolat yo'q. Oilaga aralashadi. Meni qizim undoq, ba'zida qaynana kelinni zulm qilib tashlaydi. Qaynana kelinni quldek, cho'ridek ko'radi, ishlatadi. Ertalab bomdoddan oldin chiqib ko'chaga suv sepish kerak, supurish kerak. Kechqurun hamma uxlagandan keyin, xuftondan keyin yotish kerak. Uyga kirgizmaydi. Shunaqa xonadonlar ham bor. O'sha statistikada aytgan edim ben. Eng kam ajrashish qayerda ekan? Eng kam ajrashish Xorazmda ekan. Nimaga desa,
İçkilik hamma joyda bir balo, hammada bor. Lekin qaynana qaynatanning oilaga aralashish masalasi Xorazmda yo'q. Nimaga? Ularda urf bor. Kelin bir xonadonga tushsa, qaynata qaynana bilan gaplashmaydi, gapirmaydi. Qaynata qaynana gapiraveradi, kelin gapirmaydi. Qaynanasiga nima qilay, ovqat qilay deb gapirmaydi. Eri orqali gaplashadi. Aralashmagani uchun ajrashish yo'q. Eng ko'p ajrashish qayer? Namangan. Statistika turibdi qo'limda. Nimaga? Qaynana iloji bo'lsa kelib yashab olsa, kuyovi uyda. Kuyoviga buyruq qilsa, ertalab turing, o'tiring, yoting, yumalang, turing, orqaga yuring, Simirna desa, kuyov bechora unga rozi bo'lsa qizini yashatadi. Rozi bo'lmasa yashatmaydi. Ya bo'lmaydi bunaqa. Oilani mustahkamligiga eng katta putur yetkazayotganlar shu. Yana qiziqligi ba'zi tanishlarimiz bor-da, yaqinlarimizda. Shunga o'xshagan masalalarni ko'tarsam, nimaga menga piching qilyapsiz deydi. Voy. Men shariatni gapiryapman. Shariatni gapirganda agar sanda o'shunaqa sifat bo'lsa, tavba qilish o'rniga menga piching qilmang deysanmi? Sahobalar shunaqamidi? Payg'ambar alayhi salatu vasallam odamlarga nima bo'ldiki, bunaqa ish qilyaptilar deb umumiy ma'noda aytardilar. Hech kim turib Rasulullohga, "Ey Allohning rasuli, nima menga pichin qilyapsiz?" demagan. Nima degan? "Ey, mana aytyaptilar shekilli" deb o'zini o'nglagan. O'zini to'g'rilagan. Hatto payg'ambar alayhi salatu vasallam o'zlarini oilalari haqlarida oyatni o'qib berganlar. Ey payg'ambar, xotinlaringizga aytib qo'ying. Agar dunyoni xohlasa, biz ularga dunyoni qilib beramiz. Agar Alloh va Rasulini oxiratni xohlasa, sizni oldingizda tursin. Shikoyat qilishavermasin. Falonchiga orzu qilishavermasin. Sizni ayollaringiz boshqalarning ayollariga o'xshagan ayollar emas. Rasulning payg'ambarning oilasi-ya. Payg'ambar alayhi salatu vasallam bu oyatni o'qib berib, to'g'ri Oyishaning oldiga kelganlar. Radiyallohu anha, ey Oyisha deganlar. Alloh taolo oyat nozil qildi, ixtiyor berdi senga deganlar. Sen uyinga bor, ota-onang bilan maslahatlash. Agar dunyoni xohlasang, seni shu dunyoda eng lazzatli hayot bilan ta'minlayman. Pulingni, molingni, joyingni, hamma narsangni tekis qilib beraman. Lekin ajrashamiz. Yo'q, meni tanlaydigan bo'lsang, unda itoat qilasan. Shuni maslahatini qil. Bor ota-onangni oldiga deganda Oyisha onamiz o'rnidan turib, "Yo Allohning rasuli, buni ota-onam bilan maslahat qilmayman" dedi. "Men sizni tanlayman" dedi. "Siz meni tanlagan yo'lim" dedi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning tarbiyalari bu. Bu tarbiyani gapirsak, kimning g'ashiga tegayotgan bo'lsa, "Hoy, sen g'ashingni to'g'rila." O'zi islomni yomon ko'radiganlar bilasizmi kimlar? Jinoyatchilar. Hayoti tamomiyla ya'ni risoladagidek emas. Bitta gap chiqib qolsa, "Meni qalbim kristianlik" deb qo'yadi. Seni qalbingni kim so'rayapti? Kim so'radi hozir seni qalbing qanaqaligini? Nimaga o'zingdan o'zingni pokman deyapsan? Ha, demak nimadir bor. Ali radiyallohu anhu aytadilar, o'zini oqlayotgan odamda qayerdadir qora bor-da. Mana oppoq devorman, oqlashim shart emas o'zi oq. Qayerdadir bir ishkol bor, u oqlayapti. Oila juda nozik masala. Oilani Alloh subhanahu va taolo o'ta muqaddasligini, boshqa muomalalardan ko'ra oila muomalasini jiddiyligini ta'kidlagan. Qattiq ta'kidlagan. Er bilan xotinni libos deb qo'ygan, libos. Jasad bilan libos o'rtasida hech kim kira olmaydi. Qaynata, qaynana, aka, uka, qarindosh, urug', yori, do'st hech kim kira olmaydi. Er xotin bo'ldi, bitta tana, bitta kiyim, tamam. Bir-birini aybini yopadi. Lekin uchta balo bor degan payg'ambar alayhi salom. Uni faqat Allohga iltijo qilibgina qutulasan, boshqa yo'li yo'q. Shulardan bittasi yomon qo'shni. Qo'shni yomon bo'lsa, qanaqa bo'ladi qo'shnining yomoni desa,
Yaxshilik qilsangiz hech kimga indamaydi. Birdan yaxshiligingiz to'xtab qolsa, butun mahalladan eshitasiz kimligingizni. Hammaga tarqatadi. Yomon qo'shni. Ikkinchisi yomon ayol deganlar. Yomon qo'shnidan ham qutulib bo'lmaydi-da. Uyingizni ko'tarib olib keta olmasangiz, yangi uy olishga imkoniyatingiz yo'q. Majbur sabr qilasiz, Allohga iltijo qilasiz. Ya Alloh, bu qo'shnini menga berding, menga sabr ber deb yashaysiz, iloji yo'q. Yomon xotin. Yomon xotin qanaqa bo'ladi? Deganda aytdilarki, yomon xotin borligingda azor beradi. Yo'q bo'lsang, xiyonat qiladi. Kimga dardini aytadi bu odam? Qayoqqa borasiz? Uchinchisi yomon zolim podshoh. Podshoh zolim bo'lsa, qanaqa bo'ladi desa, yaxshiligingizni tan olmaydi, yomonligingizni kechirmaydi. Zolim. Bu uchtasi o'ta og'ir balo birodarlar. Bundan nima qilish kerak? Duo qilib Allohdan so'rash kerak. Yo isloh qilsin, yoki tag'ayyur bo'lsin, o'zgarsin, holimizni o'zgartir deyish kerak. Lekin buni ziddi ham bor. Dunyoda baxt nimada desa, dunyodagi baxt solih ayolda. Solih ayol qanaqa bo'ladi desa, ko'rganda ko'zingiz quvonadi. Kech bo'ldi, bo'lmadi, darrov uyga shoshiladi. Erkak. Yo'qligida omonatini himoya qiladi. Yo'qsizmi? Omonatni himoya qiladi. Uyingizni topshirib ketdingizmi? Himoya qiladi. Sizni ayblaringizni berkitadi. Yaxshiliklaringizni oshkor qiladi. Yaxshi xotin. Diningizni yarmi? Yaxshi xotin jannatning dunyodagi bir misoli. Hazrat Ali'dan bir oyatni tafsiri bor. Robbana atina fid dunya hasana duo Qur'onda oyat. Ey Parvardigora, bizlarga dunyoda yaxshiliklar bergin. Va fil oxirati hasana, oxiratda ham yaxshiliklar bergin. Va qina azabannar, jahannam azobidan saqlagin degan oyatni tafsirida dunyodagi yaxshilik yaxshi xotin degan. Oxiratdagi yaxshilik jannatdagi xur degan. Jahannam azobi yomon xotin degan. Bitta ma'nosi. Shuning uchun oilani mustahkamlashlikda har kim o'zini haqqini, haddini ado qilish kerak. Menga boshida suhbatda nima dedim? Yakka tirlamiz. Menga shu masalalarda nima lozim? Bunga amal qilishim kerak. Sizga nima lozim? Amal qilishimiz kerak. O'zingchi bu falsafada botil tushuncha. Botil. Masalan, bittasiga bir gapni gapiryapsiz. Voy, mana bu ishda mana bunday qilish kerak. Sen noto'g'ri qilding dedingiz, shariat bo'yicha bir narsani tavsiyasini so'radi. Aytsangiz, o'zingchi desa. Gap tugaydimi? Gap tugamaydi. O'zingchi o'zingchi bilan o'tib ketadi hamma. O'zingchi emas, o'zimchi deyishimiz kerak. Menchi, men nima qilaman deyishimiz kerak. Oilani mustahkamligiga yoshi ulug'larimiz qissa qo'shishimiz kerak. Yoshlarga nasihat qilishlikda birlash kerak. Yangi oilalarni ko'pida qizlar, bolalar yangi oila qurdi, hali ular tajribasi yo'q. O'rtada janjal chiqadi, oddiy narsadan janjal chiqadi. Bir oila 10 yil yashasa urushishga sabab bo'ladigan masala 10 taga bormaydi. Lekin yashashga sabab bo'lgan masala sonsiz sanoqsiz bo'ladi. Yaxshi oila haliga ayblarini bekitadi. Yashashga sabab bo'ladigan sonsiz sanoqsiz sabab bilan yashaydi. Yomon oila haliga 10 ta narsani 100 ta qilib ko'pirtiradi, tuhmat qiladi, tirnoqlosdan kir qidiradi, u oila yashamaydi keyin. Yashamaydi. Shuning uchun bir-birini aybini yopishlikka, bir-biriga hampo bo'lish, yelkadosh bo'lish, yostiqdosh bo'lish haqqini ado qilish kerak. Atrof chekadagi hamma bunga xizmat qilish kerak, shunga. Ertaga u qiz bilan yigit yaxshi bo'lib ketadi. Bir talashadi, ikki talashadi, keyin yaxshi bo'lib ketadi. Unga aralashganlar ahmoq bo'lib qoladi. Shuning uchun boshidan aralashmaslik kerak. Aralashsa nimaga? Islohga aralashish kerak. Qur'onda ayol isyon qilsa,
ayolga nasihat qilish, to'shakni alohida qilish va hatto urushlikka ruxsat berdi. Erkak shunaqa tarbiya qilsin dedi. To'g'rimi? Endi erkak agar biroz qo'pollik muomala qilsa, uni nima qiladi desa, shu oyatning davomida vasulhu xoyir dedi. Isloh qilish kerak dedi. Er ayolni tarbiya qilishlikda jiddiyroq mas'uliyatga ega. Ayol erni tarbiya qilmaydi. Ayol shunaqa oilada masala bo'lib qolsa, islohni harakatini qilish kerak. Nimaga? Qur'on vasulhu xoyir degan. Ayol uchun oilani tiklash yaxshilik. Yaxshilik. Ayolni baxti ko'p boshqa oilalarni havas qilishda emas. O'zini oilasiga jannat qurishda. O'zini oilasiga jannatni qursin. Eng og'riqli masalani ko'taryapsiz. Butun jamiyatlarda bor bu. Lekin bir xursandam qilib qo'yasizlarmi? Mana shu darajada ham biz musulmonlarni oila tutumimiz boshqa jamiyatlardan yaxshi. Biz o'zi muammolarimizni, ichki muammolarimizdagi vaziyatni aytyapmiz shunaqa deb. Lekin nima bo'lsa ham umumiy fonda qarasangiz, oila tutumimiz boshqa dinlarnikidan yaxshi. Alhamdulillah. Payg'ambar alayhi salatu vasallam nasroniy oilani misol qilganlar. Nasroniy oilani. Mana shu ikkita oila bolasi ham yo'q. Bir-biriga muhabbat bilan yelkasiga yelkasini qo'yib 10 yillab, 20, 30 yillab yashaydi. Biz musulmonlar bulardan ko'ra o'rnak bo'lishimiz kerak. Bizda bolalarimiz bor. Yashash uchun minglab sabablarimiz bor. Darrov ketaman, darrov taloq qilaman demaslik kerak erkaklar ham. Taloq qilish huquqi erkakda. U og'ziga qarash kerak. Oilani buzishga harakat qilmaslik kerak. Endi o'shani muammoni yechimi siz aytayotgan masala ta'lim tarbiyaga e'tibor qilish kerak. Qizlarni tarbiya qilayotgan odamlar jannat bashoratini shuning uchun olgan. Payg'ambarimiz 3 ta qiz tarbiya qilgan jannatiy dedilar. 2 ta bo'lsa ham jannatiy, 1 ta bo'lsa ham jannatiy. Qiz tarbiya qilish millat tarbiya qilish. Tarbiya qilib bir xonadonga bersangiz, u xonadonga ko'nikib, chiroyli bir oila qurib ketadi. Shunaqa tarbiya bilan oilani mustahkamligiga hissa qo'shishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatlarimizni barchamizga manfaatli qilsin. Meni sabr bilan eshitganingizlarga tashakkur. Inshaalloh keyingi suhbatlarni yana davom ettiramiz. Alloh bizga tavfiq hidoyat berib tursin. Hammalarimizni bugungi suhbatlarimizdan Alloh taolo uzr rozi bo'lsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين پروردگارا برچلارمزنی هدایتتن ادشترمگین بزنرن دنیادا اوزین رازی بولادیگان ایشلرگه موفق قیلگین پیغمبر علیه السلام قالدیرگان تعلیماتگه عمل قیلیب یاشلارمزگه مهربان کیکسالارمزنی حرمتینی جاییگه قویادیگان اولوغلارمزنی حقینی ادا قیلادیگان یاشلارمزنی باشینی سیلایدیگان اممت بولیشیمیزنی butun bir jamiyatda payg'ambar alayhissalotu vasallamning ta'limotlari bilan barakot, fayz, futuh topib qiyomatda payg'ambar alayhissalotu vasallam bilan jannatda birga bo'lishimizni nasib qiling. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.